Toshkentning Paxtakor klubi Osiyo Chempionlar Ligasining 4-chi turidan o'rin olgan Turkmanistonning Axal klubiga qarshi uchrashuvni o'tkazdi. Paxtakor vakillarimiz oxirgi daqiqalarda Axaldan ochko tortib olishdi. Axal Paxtakor 1-1. Rasman Vinicius Ispaniya Ligasining 2022-2023 yilgi mavsumining eng yaxshi futbolchisi deb topildi. Harri Keyn intervyulardan birida Robert Lewandowski dunyoning eng yaxshi hujumchilaridan biri deb aytdi.